Qorga nechi baho qorga? Ekonomik sizlarga. Aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Tanjoningiz sog'mi? Yaxshi, Yil nechi aka buni? 21 aka. 21. Ha. Holati yaxshimi? Yaxshi aka. Narxini qancha so'rayapsiz? 24 ming so'ramiz aka. 24 ming. Yakson qilamizmi? Yakson qilamiz. Тонировка ga ruxsat bormi? Bor. 7 oy. Шумка qilingan. O, yo'q. Salonni ichini qarasi. Пробег i ko'p ekanda, bu yaramasdi. Ha, hisob ma'lumot aka, bir xil mashina. 151 ming. Salondan bir xil olingan. Bir xil olingan. Ha. Yaxshi, полный шумка bo'lganmi deyman. Yo, faqat eshigida. Yurishlari qanday aka? Ходовой, motor. Ходовой, motorga hech qanaqa ishi yo'q. Hammasi Коробка lari yaxshi. Yaxshi. Equinoxlarning kasali bor, bilasizmi? Ko'p tez коробка si buziladi. Yo'q, lekin Motori hech zo'r. qanaqa nimasi yo'q. Yaxshi, ha, urmadi. Ha, yaxshi urmaydi. Orqalarini ham yaxshi turibdi orqalari. Yomon emas. Тонировка ga sam bilan ruxsat bor ekan. Шумка, Shunaqa, ruxsat bor. шумка bo'lgan mashina o'zi boshqacha yuradida, bilasizmi? Shunaqa. Xo'sh. Yakson qilish kerak aka buni. Пробег i ko'p ekan chunki. Lekin ko'p hisob ma'lumot. mashinalarni yakson qilmasak bo'lmaydi. O, запас ga tushmabdimi? Yo'q, shu yo'q. Nima qilamiz buni? Keling, ismingiz nima edi aka? Hasan. Hasan aka, Husan aka qayerdalar? Ana o'sha yerga. Keldilar? Ha. Qancha aka? 24 yo'qmiz aka. 22 mingga qo'ydim nomer. E? Ha, 22 ga qo'ydim nomer. Yo'q, aka, unaqa. Nomeringizni ayting. 97lik 97lik 956 956 0003. 0003. Qayerdansiz? Urgut aka. He, тем более aka, urgutliklarda pul ko'p bo'ladi. Shu dehqonga beraylik, baraka topsin. Yo'q, mayli aka, lekin unaqa to'g'ri kelmaydi. 23 ga olib bormayman, siz o'ylamang. Yo'q aka, to'g'ri shunaqa aka, unaqa. Ya 22 yarim. Yo'q aka, 700. aka. 800 bo'ldi, gapirmang. Tamom, rozimisiz? 23 qilib beramiz. Yo'q, rozimisiz? 22 800. Ha, ber deyapti. Ber deyapti. Ha, bo'ldi aka. Ha. 22 800 dollar Equinox 2021-yil. 21-yil. Ha. Краска si bor. Bitta bagaj qismida bu. Ha, bagajda bor, arkada. Orqada bagaj Voy, qismida sal bu. baland qildimmi, savdosi bor deb qo'yamiz. Yo'q. aka. Ozmoz, ozmoz. Ozmoz tushib beradi. Ozmoz birovni o'tib berishimiz mumkin. 22 800 dollar, yana savdosi bor, nomer telefonlarini aytdilar. 21-yil ekan. Yomon emas, bo'lsangizlar do'stlar, sog' bo'lingizlar.